Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda 4 qavatli binoni 3-qavatida 4 xonali kvartiramiz sotiladi. Bahosi 520 million so'm. Mo'ljal Mehribon Artelanda. Kirish eshiklarimiz zamonaviy sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bir kirgan yerimiz. Bu kvartiramizning xonalari alohida. Bu yerda eng prixojий mebel ham qoladi. Bu xonamiz spalniy. Aynalarimizni barchasi plastik akvariumlardan qo'yilgan. Bu yerdan bir kichkina spalniysi bor, hurmatli obunachilar. Hozir bu xonamizni ko'rishni iloji bo'lmadi. Bu xonamiz ham spalniy. 3 metre 5,5 metr. Bu xonamiz katta zal joy, 3 metre 5,5 metr. Bu kvartiramizning pastlari hamma yeri taxtadan pol qilingan. Bani hojatxonalar ham alohida. Mana issiq suv uchun 50lik ariston ham qo'yilgan. Bu yerda sanuzeli, devorlari pastlari kafel qilingan. Bu xonamiz, hurmatli obunachilar, kuxnya bo'lishi kerak edi. Kuxnyamiz 6 metr balkonga ko'chirilgan. Bu yerni bir chiroyli xona qilib qo'ydilar. Yana bu yerda, hurmatli obunachilar, kuxnyasi. Kotyolimiz ham yana kuxnyaga joylashgan. 2 metr 6 metr balkon. Hurmatli obunachilar, telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90 558 60 60, 93 740 60 00. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.